Ular uni jo'jani ham o'zlaring uchun bitta tomosha kechib ketdi. 4 kilo 600 tarozida. Ay, joning sog' bo'lsin. Ha, Xudo xohlasa bir pachka bu jo'ja, aka-ukalar. Sotilmaydi tomosha va pulini aytsam qimmatda, aka-ukalar. Ha, Toshkentga berganim хуйня million. Toshkentga 1000 dollarga beradi-mi? Xudo xohlasa bir pachkada bu jo'ja, aka-ukalar. Tayyor o'zi, bir 10 kunligi qoldida. Nasib o'ynaymizda polvonni. Пилоткасini qaranglar, пилоткасini. Mana jo'ja. Reklama boshqa emas, tomosha. Yangilik qilib tashlab beryapman sizlar uchun. Qattiq mehr berilganda jo'jaga, aka-ukalar. Ay, joning sog' bo'lsin sani, мужик. Ey, erkak, красавчик. Mana yog'i. Yomon jazolab tashlaydi. Baravariga pulga o'ynayman, Xudo xohlasa. Joning sog' bo'lsin. Amalda qiladi-da bular, amalda. Ay, joningni. Mana aka-ukalar, kechkilardan avgustda chiqqan. Uyg'onmagan jo'ja. Ikkitasi birga turardi. Yaqin akam kelib olib ketishdi bittasini. Mana shunisi qoldi. Hali uyg'onmagan. Aka-ukalar, mana dastalari. Mana, aka-ukalar, shu o'tgan yili uyni ichida ham urishtirganman, yutib yurgan ko'k. Yomon, haqiqiy nakaunchi. Yurum kaltagi ham yomon, aka-ukalar, xolos. Tarozida 300, aka-ukalar, jo'jaligida 4 kilo 100. 200 chempioni bo'lgan. Tullakka o'taman, 4 kilo 400 bo'ladi, hozir 4 kilo 350 400 da tarozida rosa formaga tushdi o'zi. Yomon, aka-ukalar, xolos. So'yib tashlaydi, so'yib. Tayyordi, hozirgi holatini so'rayaptilar ko'pchilik. Yig'lar yozib maza qilyapti. Tayyor, shuni baravariga pulini yig'dirib o'ynaydigan. Formada rosa. Jonivor tayyor bo'ldi, rosa formaga kirdi. O'g'il bola. Sommaga o'ynaydigan xo'roz, sommaga. Yomon pixlaydi-da, bunaqa pixlaydigan yo'q. So'g'u hozir erkagida jonivor. Toychoq, bunaqangi turgan ko'z tegadi. Pokerdan shunaqa qo'rqitadi-da bir sekin. Joning sog' bo'lsin. Мужик. Qanot o'zini harakati mana. Joning sog'. Joning sog'. 5 kilo 100, aka-ukalar. Tayyor, Xudo xohlasa. Ukalar, juda ko'pchilik ertangilardan deyishadi. Korpus kundalardan-da, ana jo'jalar. Belini parlari, ana dastalarni qaranglar, ertalab ketaman dedi. Mana kundosi. Mana, ukalar, ikkita bulardan qo'rqitib yuboradiganlari jo'jalarni. 5 kiloni zo'ri bo'ladi-da ular. Mana chotlarni, kengliklarni ko'ringlar mana. Vay joningni. 5 kilodan bo'ladi-da bular.